ki shukur bu amal dedilar shukur bu amal yana bir zot aytdilarki olloh bergan ne'matni allohni mahsiyatida ishlatmasligin shukur dedilar qarang man mana shu ta'rif bo'yicha shukurni mana shunaqa qilib tanasak haqiqatdan shukur qilvchiar hozir shukur qiluvchi bandalar oz benamoz yurgan odam eng katta noshukur odam yoki benamoz insonni alloh taolo to'rt muchasi soqib qo'yganmi soqib qo'ygan rizqi bormi bor umr berdimi bor haligi ma'ruzamizni boshida aytgandek quyoshni unga muhlat berib bir kunlar har kuni yangi kunlarni berib muhlat beryaptimi beryaptimi xudo shuncha ne'mat beryapti u inson endi ana an shu an an berilgan ne'matni xudoni nima mahsiyati yo'lida ishlatyapti shu namoz o'qimay yuribdi eng katta noshukur inson bu benamoz inson bo'ladi ertalabdan kechgacha alhamdulilloh desin ovora bo'lmasin noshukurlikdan shukur şükür qiluvchi bandalar safiga qo'shilolmaydi har qadamida alhamdulilloh demaydimi har sekundda bergan ne'matingga shukur demaydimi shukur deganda biz lar amalni tushunaylik beamal inson eng katta noshukur inson man bitta misol bilan ko'p tushuntirardim mana shu gapni xudo sizga nima berdi bir mol davlat berib bir chiroyli yangi moshina oldingiz tasavvur qiling ana shu moshina xudo ne'mat berdi hadisda rasululloh ne'mat deganlar bu dunyo ne'matlaridan bir yoqimli ulug' ne'matlardan bir ne'mat deganlar chiroyli yangi moshina oldingiz ana shu moshinada xudo saqlasin kimnidir bittasini arag'ini toshib bersangiz bir fohishani olib yursangiz ana shu moshinangizda ollohga osiy bo'ladigan ishlarni qilsangiz xudo bergan moshina degan ne'matni xudoni maqsiyati yo'lida ishlatyapsizmi demakki ana shu ne'matga siz noshukurlik qilibsiz xudo har kuni cho'ntagimizga pul beryapti bugungi kunda xudoga shukur tinch zamon yaxshi mafiyatli zamon ozgina harakat qilgan odam ham yuz ming topyapti xudoga shukur yuz ming topdingiza ana shu yuz minginizga kechki payt aroqni ichib yok kanyakni ichib zo'rdam beradi deb ichib kirib ketyapsizmi bo'ldi i̇şte o'sha topgan yuz mingingizga siz noshukursiz xudo sizga shukurlik bandalar qatoriga yozmaydi nomizni bergan ne'matingga shukur ko'rsatgan kuningga shukur deb qo'yishlik bilan u shokir bo'lib qolmas ekan banda behisob jannatga kiradi agar shokirlarni qatoriga shukur qiluvchi bandalar qatoriga ki agar kirib qoladigan bo'lsak nomimiz shularni qatoriga behisob jannatga kiramiz shuning uchun aytamizki xudo bergan umrni allohni masiyati yo'lida ishlatmaylik xudo bergan tilni birovni so'kishlik birovni onasidan kelishlik birovni g'iybat qilishlik birovni aybini yoyishlik xudo bergan tilni bunga ishlatmaslik kerak xudo bergan tilni shunga ishlatdingiz bu ne'matga nima noshukursiz alloh ko'z degan ne'matni berdimi hammamizga berdi shu yerda hozir bir birimizni ko'rib sevinib turibmiz xudo bergan ko'zni nomahram ayollarga fahsh kino bo'lsin mana yoshlar ko'proq hammasida telefon bo'lib ketdi ochiq sochiq kiyingan qizlarni rasmiga qarashlik yoki karta o'ynasa haligi tuzmikin karolmikin deb shunga qarashlik qumor o'ynasa o'shanga qarashlik xudo qo'l berdi mana sog'lik salomatlik berdi mana shu Alloh bergan sog'lom tanalarni Allohning yo'lidi Allohning masiyati yo'lida ishlatdingizmisiz eng katta noshukursiz shuning uchun azizlar gunoh qilmaylik robbimizga Allohimizga gunoh qilmaylik xudo bizni yaxshi ko'radi shuncha ne'mat bergan shuncha behisob behisob ne'matlar bilan Alloh sizni siylab turibdi Alloh hammamizga mehr muruvvat o'zini rahmatini ko'rsatib turibdi parvardigorimiz tarafga intilaylik azizlar ichlarimizda benamoz inson bo'lsa ko'zini katta qilib ochib oi ichimizda haliyam namoz o'qimay yurgan odam bo'lsa ko'zini qo'pol bo'lsa moshdek emas olma deymizmi katta tuxumdek qilib katta qilib ochib ochiboi nimaga chunki qabri rasululloh aytdilar qabr yo jannat bog'laridan bir bog' yoki do'zax chog'laridan bir chog' deganlar benamoz insonni qabrida jannat kutib turmaydi shuni yaxshi eshitib olaylik azizlar benamoz inson hozirgi mavzuyimizga bog'laydigan bo'lsak eng katta noshukur inson sog'lik salomatlik bersa xudo shuncha ne'mat bersa shularni ne'matiga ulug'lar nima dedi shukur bu amal dedi amal qilaylik biz amal qilsak keyin ki, shukurli banda bo'lamiz